Mashalloh, mashalloh. Ko'rib diling yayraydi, ey. Mana. Hamma joy beton. Betonni kovlab, alhamdulillah, yer qilib, mana dehqonchilik qilyapmiz. Bir layk bosib qo'llab turasizlar, xudo xohlasa inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin baribir pomidorlar o'smayapti-da. Mana shu yerlarda ozgina yo'q ekanda bitta yarimta. Ha, inshaalloh chiqib qoladi bu ham. Nima deysizlar, chiqadimi, yo'qmi? Ha. Mashalloh, mashalloh. Xudo xohlasa chiqib qolsa, har na bo'lsa ham yerdan unumli foydalanish. Pomidorlar ham oldinga qaraganda ancha o'sib qolibdi, ko'z tegmas. Mana shu yerga ham yangidan olib kelib ko'chat ekishim kerak edi mana. Bu yoqda bor, mana bu yerlarda yo'q. Mana bu yerlar ozgina yo'qotib qo'yibdi-da ko'chatni. Qumli joy bo'lgangami yo birinchi ekilishi bo'lgangami, sal nima bo'pti-da, yo'qotib qo'yibdi-da ozgina. Mana. Qarang mana, mashalloh. Mashalloh mana, mashalloh. Bu yerlarda yo'q-da. Mana bunga loviya yetmagandi. Mana bunga loviya yetmagandi. Faqat makkani o'zi edi.